Voy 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 voy. Bu taychaqlarga qaranglar, o'rtoqlar. Assalomu alaykum. Do'stlar, xushxabar yangiliklarimizni e'lon qilamiz. Konsertimizda qo'yilgan avtomobillar bosh sovrin Lisan R9 avtomobili va главный prizimizni mana ko'rib turibsizlar. Undan tashqari 7 ta pachka Cobaltlarimiz. O'rtoqlar, BMW i5 avtomobili 3 kun bo'ldi raqam taqib qo'ydik, chunki zakaz bilan Xitoydan oldirganmiz. Bu mani obunachilarim uchun sovg'a bo'ladi, o'rtoqlar. Albatta u uchun bu sovg'ani yutib olish uchun mani Instagram kanalimga, Telegram kanalimga va Uzchavot YouTube kanallarimga obuna bo'lsangiz barcha ma'lumotlarga ega bo'lasiz. O'rtoqlar, Telegram kanalimda, ya'ni Uzchavot Telegram kanalimda hamma ma'lumotlar berib o'tgan. Kimda-kim mani konsertlarimga ishtirok qilmoqchi bo'lsa, albatta Telegram kanalimizga obuna bo'lib, shu yerdagi ma'lumotlarga ega bo'lishingiz kerak. O'rtoqlar, bosh sovrin Lisan L9 avtomobili qo'yildi. Bosh sovrin Lisan L9 avtomobili. Undan tashqari o'rtoqlar, BMW i5 yutib olaman desangizlar, boya aytib o'tdik, Telegram kanalimizga o'tinglar. Undan tashqari 7 ta avtomobil show spravka 1 2 mana 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta va 7 ta pachka shot spravka Cobaltlarimiz xalqimiz uchun. O'rtoqlar, san'atsevar xalqimiz bizning ijodimizni rivojlantirish maqsadida, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarga yordam berish maqsadida deb loyihalashtirganmiz xizmatlarimiz litsenziyaga ega. Bu mana obunachilarimiz uchun, mana homiylarim uchun biza tomonidan sovg'a bo'ladi, o'rtoqlar. Bu uchun Telegram kanalimizga, Instagramimizga obuna bo'linglar. Instagramda meni kuzatib turgan bo'lsangizlar, Instagramning bosh sahifasida Telegram kanalimizning silkasini закрепить qilib qo'yibman, o'rtoqlar. O'tib, bosib o'tib, Telegram kanalimizdagi ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Tigi 400 ming so'm, musofirdan kuzatib turgan bo'lsangizlar, Rossiyadan bo'lsa 3000 rubl, Qozog'istondan bo'lsa 18 ming tangadan, o'rtoqlar. Va undan tashqari pul yutuqlari, hamma narsa yutuqlar qo'yganmiz, o'rtoqlar, obunachilarimiz uchun. Jami 100 ta priz qo'yganmiz, o'rtoqlar. Oilangizdan, ro'zg'oringizdan artsa bizning kanalimizga obuna bo'lib, konsertimizda ishtirok eting. Mana bu bepul avtomobillardan yutib olish nasib qilsin, o'rtoqlar. Omadingiz bersin. Guldan bo'lak.